Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Navbatdagi darsimizga xush kelibsiz. Avvalgi darslarimizdan sizga ma'lum, demak, personal resume saytimizni ishlash jarayonini davom etamiz. 5-chi darsimizda ana shu yerda bir xabar yozib qoldirgan edim. Ya'ni, yangi seriya chiqishiga 8 ta view qoldi. Ya'ni, ko'rishlar soni 100 tadan oshsa, inshaalloh keyingi qismini qilamiz. Ana hozir ahamiyat qilib turibmiz. Demak, 103 marta shu video ko'rilgan. Demak, videoga talab bor va keyingi qismni qilishni boshlaymiz. Demak, keyingi qismimizda dizayn bo'yicha mana biz avvalgi qismimizda demak, latest projects qismini qilgan edik. Va navbatdagi qismimiz bu working experience qismi edi. Working experience qismini qilishimiz uchun demak, Sublime Text'ni ochamiz. Demak, section projects tugagan joyimiz mana bu yerda. Shu yerda keling, section experience deb yozamiz. Mana bunday. Endi bu sectionni ahamiyat qilgan bo'lsak, demak, orqa foni boshqacha rangda bo'lishi kerak ekan. Keling, hozir sarlavhani qo'yib olaylik. Sarlavhani qo'yishimiz uchun bizda H1 title degan tegimiz bor edi. Va bu yerda working experience deb yozib olamiz. Demak, mana working experience ni yozdik. Biz avvalgi darslarimizni ko'rib o'tgan edik. Mana bunday header hosil qilishni, demak, mana headerimizni hosil qildik. Lekin sectionni fonini bo'yaganimiz yo'q. Sectionni bo'yashimiz uchun fonini bizda keyinchalik bu yerda shunga o'xshagan sectionlar takrorlanadi. Mana buning uchun har bittasiga alohida klass yozib o'tirmasdan keling, sectionga is dark degan klass qo'shamiz va fayllarimiz orasidan sectionni topamiz. Va bu yerda agar is dark klass qo'shilgan bo'lsa, mana bu o'zgaruvchi faylimizda bizda section bg call degan o'zgaruvchimiz bor ekan. Shu section bg callni bu yerga qo'yib qo'yamiz. Mana bunday qilib tekshiramiz. Bizda demak, mana sectionimizning foni bo'yaldi. Endi ishlashda davom etishimiz mumkin. Endi ushbu qatorlarni hosil qilish uchun, demak, bu bizda grid sistemamizga asoslangan qator bo'lib, mana bu aytaylik 4 ta ustun, mana bunisi esa 8 ta ustundan tashkil topgan bo'lishi kerak edi. Buning uchun, demak, mana bu yerda konteyner qo'yib olamiz. Va ichida row flex qo'yib olamizda. Bu yerga 4 ta ustunlik kolumni yaratib olamiz. Mana bu yerga esa 8 ta ustunlik kolumni yaratib olamiz. Ana bu endi bu yerda nima bo'lish kerak? Bu yerda demak, paragraf bo'ladi. Va mana bu present degan matnimiz bo'ladi. Avvalgi seksiyalarimizga qaraydigan bo'lsak, demak, bunga o'xshagan mana bu elementni biz yaratib olgan ekanmiz. Shuni qanday yaratilganini bilish uchun mana bu yerga yuzlanamiz. Bu bizda demak havola ekan, lekin tek klassiga mansub. Keling, bu yerda endi bizda bu havola bo'lmaydi-da, span bo'ladi, faqat tek klassiga mansub. Va bu yerda present 2015 deb yozamiz. Va buning davomidan Micros Development deb yozamizda. Tekshiramiz, nima bizda hosil bo'ldi. Mana bizda mana bunday narsa hosil bo'ldi. Hozircha muammosi yo'q. Lekin buni qism qilib ketaylik. CSS stillarni ham deydigan bo'lsak, keling, mana bu yerga unda klass beramiz. Bu bizda experience place bo'la qolsin. Experience blokining ichida turganimiz uchun B metodologiyasi bo'yicha bu uning elementi hisoblanib, experience place deb nomladik. Ana endi SAS'da bunga mana bunday yuzlansak bo'ladi-da, va mana bu yerda tek klassimiz uchun display block deb qo'yishimiz mumkin. Mana bunday qilib. Yo'q, men bunday narsa yozmoqchi emasman deydigan bo'lsak, buni ham yo'li bor. Mana bu yerga tagdan so'ng display block degan klassimizni qo'shib qo'yamiz
va xuddi shu natijani olamiz. Shunda mana bu narsani yozishga hojat qolmaydi. Lekin keyinchalik buni boshqacha tasavvur qilib, boshqacha usulda CSS da stillashni xohlab qolsak, mana bu yerdan, mana bu klassni o'chirib chiqishimizga to'g'ri keladi. Shuning uchun yaxshisi mana bu klass orqali mana bu yerga bunday yuzlanib shu amalni qilganimiz ma'qul. Ya'ni CSS faylning ichidan barcha HTML sahifalarimizdagi shu taglarni xususiyatini o'zgartirishimizga bizga imkon yaratilgan bo'ladi shunda. Bu demak bizga universalroq usul. Xo'sh, keyingisi mana bu yerga endi buni yozishimiz kerak. Mana bu elementimiz mana bu yerdan olingan, demak bu bilan birga bir. Buni qanday qilinganini ko'rmoqchi bo'lsak, mana bu yerga qaraymiz. Demak, P class title orasiga olingan ekan. Demak, bu yerga mana bunday deb yozamiz va mana bunday qilib yozamiz. Front end developer. Mana front end developer tushdi. Endi mana buni qaysi tag orasiga olamiz? Tabiiyki, ko'rinib turibdi. Bu bizda list tagiga mansub narsa. List deganimiz bizda ro'yxat. Demak, bu nomerlanmagan ro'yxat bo'lgani uchun UL li'ni orasiga olamiz. 3 ta li elementini yaratamiz. Demak, birinchisi web designing HTML 5 CSS 3 special list. Keyingisi CMS integration of websites WordPress. Bu yerda lorem degan matnni yozib ketishni o'zim gap bilmadim. Keling, haqiqiy content bo'la qolsin. Mana. Mana buni yozib oldik. Endi keling buni to'g'ri moslashtirib chiqamiz. Demak, bu yerda hozir mana bu strukturaga qaraganda, bu yerda demak experience place, bu yerda esa title bo'lib qoldi. Menga shu yozilishi ikki xil stilistika bo'lgani yoqmayapti. Keling, buni ham mana bunda yozib boramiz. Shuning iloji bormi deydigan bo'lsak, albatta ilojisi bor. Experience list bo'la qolsin. Shunda mana bu yerda title-ga title ni extend qilib qo'yamiz. Mana buning o'zi shunday keldi. Ana endi mana bu listni hozir afarlayni qilamiz. Bu list bizda mana bu yerlarda ham takrorlangan bo'lishi mumkin. Ha, bu yerda takrorlanmagan ekan. Agar xohlasak, hozir shuning o'zi uchun yozib qo'yamiz. Men o'ylagandim, buni global qilib yozib qo'yamizmi deb, lekin bu yerni o'zida yozib qo'ysak ham bo'lar ekan. Yaxshi. List demak nima bo'lish kerak? Birinchidan mana bu chap tomondagi marginlari bo'lish kerak emas ekan. Marginlarni bizda tozalaydigan klassimiz bor edi. MN deydigan bo'lsak, barcha marginlarni olib tashlardi. Xuddi shunday PN degan klassimiz ham bor edi. Bu barcha paddinglarni olib tashlardi. Endi list style type none degan qoidani yozib, mana bu dumaloqlarni olib tashlashimiz mumkin. Yoki bizda adashmasam, mana bu yerda list n degan tayyor klassimiz bor edi. Bu shu dumaloqlarni olib tashlardi, margin va paddinglarni olib tashlardi. Keling, yaxshisi shuni tatbiq etib qo'ya qolamiz mana bu yerga. Mana bunday. Mana. Endi bu listimizni tagida va tepasida ozgina masofa bo'lishi kerak. Shuni yasab qo'yishimiz kerak. Buning uchun demak, tepadan base bizda 8 pikselga teng va pastdan odatiy space, ya'ni 24 piksel masofamizni tashlab qo'yamiz.
tekshirib qo'yamiz. Hozir nazarimda tatbiq etilmagandek. Yo'q, tatbiq etilibdi. Mana 8 piksel tepadan va 24 piksel pastda. Mana bu dizaynimizda tepada sal ko'proq ekan. Mana bu titlening tagida 16 piksel joy tashlangan ekan. Keling, agar shuni xuddi shunday qilmoqchi bo'lsak, mana bunday qilsak bo'ladi. Mana bu yerda base 2 qilib qo'ysak bo'ladi, mana bunday qilib. Tekshiramiz. Xo'sh. Mana. Experience title uchun 16 piksel tashlab qo'ydik va mana bu ro'yxatimizni hosil qildik. Endi ro'yxatni chap tomonida mana bunday chiziqchalar bo'lishi kerak ekan. Chiziqchaning eni 12. Va chiziqchadan yozuvgacha bo'lgan masofa ham taxminan 12. Shuni qanday hosil qilamiz? Buni hosil qilish uchun demak, list ro'yxatimizning ichidagi li elementlarga position relative berib olamiz va uni avvaliga pseudo elementimizga position absolute beramiz, enini 12 pikselga teng qilamiz, bo'yini 1 pikselga teng qilamiz va rangini body callga, ya'ni contentimizning rangiga teng qilamiz. Shunda bizda mana bunday chiziq chiziladi. Endi bu chiziqni mana shu qatorning o'rtasiga tatbiq etish uchun mana bu yerda bizda mana bunday klass bor, vCenter. Shu vCenter klassimizni tatbiq etib qo'yamiz. Buning uchun mana bu yerda vCenter deb yozib qo'yamiz. Endi mana bu yerga o'rtaga keldi. Ana endi mana bu yerda chap tomondan 12 pikselga masofa tashlab qo'yamiz. Endi bu position absolute bo'lgani uchun mana bu chizig'imiz uning left qiymatini 0 ga tenglashtirib qo'yamiz. Mana bunday. Endi mana bu yerda space bo'lingan 2 emas, 24 pikselning o'zini qo'yamiz. Shunda 12 piksel bu bizda chizig'imiz va mana bu 12 piksel masofamiz bo'ladi. Mana demak, bizda bitta mana bu qatorimiz hosil bo'ldi. Faqatgina mana bu yerda mana bu borderni qilish qoldi. Borderni qilishimiz uchun experience ning ichida turganimiz uchun mana bu yerga experience item deb nomlab qo'ysak bo'ladi. Projects ni nima deb nomlagan ekanmiz? Items deb nomlagan ekanmiz. Yoki experience row deb nomlab qo'ysak bo'ladi. Yoki umuman buni qo'ymasak bo'ladi-da. Experience ni ichidagi row flex ga mana bunday border call berib qo'ysak bo'ladi. Lekin bu usulda yozishimiz ozgina xato bo'lishi mumkin. Sababi mana bu yerda qayerdadir yana RowFlex ishlatilsa, uning uchun ham mana bu border tatbiq etib ketiladi. Shuning uchun keling, yaxshisi RowFlexga experience row deb qo'yaylik yoki experience item deb qo'yamizda va mana bu yerga bu itemni ham qo'shib qo'yamiz mana bunday qilib. Mana shunda nazarimda sal to'g'ri ish qilgan bo'lamiz yoki buni mana bu yerga qo'shib experience items ni ichiga bunday yozib mana bu yerga mana bunday desak bo'ladi. Nimaga hozir bunday qilayotganimizni tushuntiraman. Mana bu yerda bizda bunday reflexlardan bir nechta bo'ladi. Mana. Bir nechta bo'lganda, demak, har bittasini so'ngida
bizning odatiy margin bottomimizni berishimiz kerak. MBR degan klassimiz bizda odatiy, demak 24 piksel pastdan margin tashlayapti. Shu narsani qo'yib ketamiz va bizda demak elementlar mana bunday joylashadi. Endi ahamiyat qilgan bo'lsangiz, mana bu oxirgi elementimizda bizda mana bu chiziq bo'lishi kerak emas edi. Shu narsa bo'lmasligi uchun mana bu yerdan BDN qo'yamiz va margin bottomni ham olib tashlaymiz. Tak, BDN degan klassing yo'q deyapti. Tak, BD bor ekan, lekin BDN yo'q ekan. Hozir shuni ham qo'shib qo'yamiz. Mana bu yerga keling, qo'shaylik. BDN border nonga teng bo'lsin bizda. Mana demak oxirgi elementimizda shunda bu elementimizda border ham margin ham yo'q. Mana ko'rib turganimizdek. Demak, bu yerda mana bu matnlarni o'zinikiga almashtirib chiqish qoldi. Buni o'zingiz o'zingizning rezyumedan kelib chiqib qilib qo'yasiz degan umiddaman. Demak, hozirgi bugungi darsimizga mo'ljallagan narsamiz shundan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.